أمان الله أمان الله كمين إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعت يا رسول الله أمان الله أمان الله كمين إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعت يا رسول الله تعالوا بينا نستانيح فباهوني ضقد فوتيح وداو الفؤاد الذي بسيفها وقد جهريح أيا مدعي حبنا دع الروح ثم قريح تعلق بأهل الهدى وقل لي عاذل استريح أمان الله أمان الله كمين إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعك يا رسول الله ولي قلب من حبكم على بابكم باريح ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يصيح ألا يا رسول الكريم عليك صلاة صحيح وشوقي لكم انقضى وحبي لكم مريح أمان الله أمان الله كمين إلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعت يا رسول الله أمان الله أمان الله شفاعت يا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه عبد الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع وبلغ ضاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى أعطي اللهم قدره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم ما مرسليا سندي الله الله أنت بعد الله معتمدي ففي دنياي وآخرتي الله الله يا رسول الله
الذي سواك يا مصطفى محلاك، يا مصطفى محلاك، أنت حبيب الروح، روح العزيزة فداك، روح العزيزة فداك. عن غيرك اللهم حقق غناءنا، وأصلح ولاة الأمر في كل بلدان، وآمن لنا الروعات، وأصلح رعية، وأيد ملوك الدين من أهل الإيمان. 16 ربيع الأول كنو داقة جمعة نمازمزدا الحمد لله أجايب بر مولد nishonlanyapti. Bu borada yurtimizda, yurtimiz ahli ilmlari orasida, qorilari orasida birinchilardan bo'lib qaldirg'och ma'nosida, ya'ni bu muhtaram qorilarimiz jam bo'lishib mavlid o'qish, salovat aytishni yo'lga qo'yishib, alhamdulillah bugun bizning masjidimizda bular hammamizga ajoyib bir nashidalarni, salovatlarni chiroyli bir talaffuzlarda, yaxshi bir ohanglarda aytib berdilar. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz sizni faqat butun olamlarga rahmat qilib yubordik. Arablarga yoki o'sha 7-asr holatiga yoki ba'zi bir xalqlarga deyilmayapti. Yoki o'sha asrga deyilmayapti. Butun olamlarga. Birinchi safda turdingiz, keksa odam ikkinchi safga kelib qoldi. Birinchi safdagi o'rningizni bo'shatib bersangiz bu rahmat bo'ladi. Shanqagan odamni sug'orsangiz bu rahmat bo'ladi. Birovni mushkulini yengil qilsangiz bu rahmat bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam butun olamlarga rahmat qilib yuborilgan. Lekin bu kundalik hayotimizda doim uchraydigan kichkina rahmatlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va boshqa o'tgan barcha payg'ambarlarning vazifalari insoniyatni kemasini halokatdan saqlab qolish vazifasida edi. Hali kemachiga o'xshab yoki suzish ilmini biladigan odamga o'xshab, masalan. Ana shuning uchun biz u zotni o'zimizdan ham ortiq ko'rishimiz kerak. Ota-onamizdan, farzandlarimizdan ortiq yaxshi ko'rmagunimizcha haqiqiy musulmon bo'la olmaymiz. Chunki u zotning bizlarga shafqatlari, muhabbatlari, mehrlari har qanday mehribon otaning farzandiga bo'lgan mehrdan ortiq bo'lgan. Har qanday farzandning ota-onasiga nisbatan mehrdan ortiq bo'lgan. Hamma boshiga balo kelganda o'zini desa, payg'ambar alayhisalom boshlariga o'lim kelganda ham ummatim deganlar. Qiyomat kuni ham ummatim deganlar. Avvalgi o'tgan hamma payg'ambarlar o'zlariga berilgan ijobat duosini qilib qo'yganlar, bajarib qo'yganlar. Lekin Muhammad alayhisalom aytganlarki, men o'zimga berilgan ijobat duosini qiyomatga olib qo'ydim, ummatimga shafoat qilish uchun deganlar. Bundan ortiq mehribonlik bo'ladimi? Faqolat Hadija: "Kalla vallohi ma yuhzika Allohu abadan. Innaka latasilur rahim va tahmilul kalla va taksibul ma'dum va taqrid dayfa va tu'inu ala nawaibil haqqi." Mana shu gaplari bugun tarbiya uchun o'ta muhimdir. Hazrat Hadija onamiz ishonch bilan, qat'iyat bilan aytdilarki, "Yo'q, aslo. Allohga qasamki, Alloh taolo sizni hech qachon sharmanda qilmaydi." Ishonch bilan aytyaptilar. Nima uchun sharmanda qilmaydi? Chunki siz qarindoshlarga silay rahim qilasiz. Qarindoshlar bilan yaxshi aloqada bo'lasiz. Zaiflarga yordam berasiz. Odamlar qilmagan yaxshiliklarni qilasiz. Odamlarni hayoliga kelmagan yaxshiliklar bo'ladi. Ba'zan bir kimdir shu yaxshilikni qilib qolsa, hamma hayron qoladi. Palonchi shunday yaxshilikni qilibdi-ya. Siz ana shunday odamlarni hayoliga kelmagan yaxshiliklarni qilasiz. Mehmonga ziyofat berasiz va haq yo'lda falokatga uchraganlarga yordam berasiz deb Payg'ambar alayhisolamning mashhur sifatlarini aytganlar. Payg'ambar alayhisolamni Alloh taolo shunday go'zal tarbiya qildiki, payg'ambarlikka shunday tayyorladiki, mana bu axloqlar u zotda payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham bor edi. Bugun qancha salovatlar aytildi. Mavlid nishonlandi. Ya Robbal alamin. U salovatlarni mahbub payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning haqlariga, u kishining oila a'zolariga, ashoblariga, u kishiga qiyomatgacha yaxshilikda ergashganlarga yetkazgin. Uning evaziga bizlarga rahmatingni yog'dirgin, gunohlarimizni kechirgin.
o'zimizni va o'zimizdan iymonda o'tgan azizlarimizni va bizlarni zurriyot ahllarimizni mag'firat qilgin. Zurriyot ahllarimizdan dunyo va oxiratda ko'z quvonchini ato etib, o'zlarimizni taqvodorlarga peshvolardan qilgin. Allohumma solli ala sayyidina va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya robbal alamin. ذي النعم الجمة والصلاة والسلام على قائد الأمة من رفع الله به عن قلوبنا الغمة وعلى آله وأصحابه أولي الهمة أما بعد عباد الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب العالمين قرآن نورلار إلى قلبلارımızın منور قلغن حبيبين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دين سنتلارغا موافق حيات وتماحلق بختيغا ميسر قلغن O zotning shafoatlariga noil qilgin. Ya Robbal alamin, jamoatimizni barokatlik, duosi tez qabul bo'ladigan go'zal ittifoqlik jamoatlardan qilgin. Allohumma inna ala zikrika va shukrika va husni ibadatik. Allohumma salli ala sayyidina va nabiyina va mavlana Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya